Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi biznes bilan shug'ullanaman va daromad qilaman. 2023 yil 19-iyun kuni 5 gektardan video qilyapman. Kech shomga yaqin asr bilan shomni o'rtasida. Akamiz buni bera aytib olgan akamiz yuklarni ortib bo'ldi mashinaga. Aka biroz o'zingizni realni aytib ketsangiz. O'zimga belgilangan yukta aldım, köylüm töldü. Şu biznesinle şugullanıyorlar, daromad qilinglar. Havas qilib keldim, köylüm joyiga tushdi, ketayapman yukimni olib. Rahmat umidjon. Pulni qachon tashlagansiz? Pulni o'tgan yil sentyabrda. Sentyabrda tashlagansiz. Aldanganingiz yo'q aka? Yo'q. Rozimisiz mendan aka? Telefon qilgan paytingiz ko'tarib gaplashildi. Kelgan paytingiz uchrashildi. Alloh rozi bo'lsin, men bergan yukimga roziman. Bergan pulingizga rozi bo'lasiz. Rozimiz. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi sog' bo'lamiz.